الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على خير خلقه محمد بن عبد الله عزيز محترم قدر لي خاج العرمز سيزب الأنبز ناخدر بخلي بندل الله سبحانه وتعالى barchalarimizni o'zining dinini besh ruknidan bir rukni bo'lgan haj ibodatini ado qilishga muyassar qildi hozirgi siz bilan biz turgan joy dunyodagi eng muqaddas yerlardan hisoblanadi hozirgi siz bilan biz yashayotgan vaqtlar daqiqalar dunyodagi eng baxtli saodatli daqiqalar hisoblanadi chunki olloh subhana va taoloning bir yildagi kunlarini ichida mana shu oydagi birinchi o'n kunlikni kunlari eng yaxshi barakali xayrli kunlar hisoblanadi va shu kunlarni ichidan arafa kuni eng xayrli en eng barakali eng fayzli kun hisoblanadi siz bilan biz qilayotgan muborak ibodat haj ibodatining asosiy rukunlaridan biri arafada turishimiz huquqimiz bo'ladi shuning uchun mana shu ibodatni biz nihoyatda qadriga yetishimiz zarur hisoblanadi payg'ambarimiz muhammad mustafa sollallohu alayhi va sallam al haju arafa deganlar haj arafadan iboratdir ya'ni kishilar hajni niyat qilgan bandalar mana shu Arafatda turmasalar hajlari haj bo'lmaydi boshqa ibodatlarni o'rniga dam bo'lib bir so'yib so'yib boshqa bir holatlarni qilib o'rnini tuzatsa bo'ladi lekin hajda arafotda uquf bo'lmasa arafotda turish bo'lmasa bu ibodat haqiqiy ibodat o'rniga o'tmaydi shu bilan birga bu yerda turish faqat o'tirish gaplashishdan iborat emas balki arafotda turish ollohga tazorrur qilish yolborish chin dildan yig'lab xudodan o'zini hojatini so'rash duo qilish faqat labbayka aytish zikr qilish qur'on o'qish okuş. va shunga o'xshash xayrli barakali ishlar bilan o'tmog'i darkor bo'ladi arafotda bo'lgan duo inshoaalloh maqbul arafotda bo'lgan so'rovni olloh subhanahu va Ta taolo to'xtatmasdan beradi mana shu hajni yaxshi bo'lishi uchun to'liq bo'lishi uchun mana shu narsalarni nihoyatda zarur qilmog'imiz zarur bo'ladi agar hajimizda biz rafat bo'lmasa ya'ni besharim gaplarni uyatsiz so'zlarni ishlatmagan bo'lsak fiz ishlarni qilmagan bo'lsak bir birimiz bilan talashib tortishib janjal qilmagan bo'lsak inshaalloh onadan tug'ilganda qanday begunoh bo'lsak ana shu hajdan keyin ham shunday begunoh bo'lamiz shuning uchun birodarlar ibodatimizni yaxshi bo'lishligi uchun barkamol bo'lishligi uchun barkamol hajni jazosi mukofoti jannatdan boshqa hech narsa emas agar hajimiz barkamol bo'lmasa kamchilik bilan bo'lsa ollohni demasdan boshqa narsaga niyat qiladigan bo'lsak ibodatlarni joyiga keltirmay qiladigan bo'lsak hajimiz noxish bo'lib qolsa unda haligi mukofotdan ham ya'niki bebahra qolamiz lekin haqiqiy haj bo'ladigan bo'lsa inshaaolloh bu hajni mukofoti alloh subhanava taolo tarafidan beriladigan jannatdan iborat bo'ladi Bana alhamdülillah hemeniz gelir, şu yerde toplanır, Arafat'ta bütün dünya Müslümanlarının katarı biz her alıp oturup muyuz? Yetmiş yıllardan köp bizim ornumuz yok o genide. Allah subhanahu ve ta'ala bana yine müyesser kıldı. Hem yoldan gelip, labbekeni aitip, bayrağlarımızı katarıp, <laughs> avazımızı çıkarıp, bütün dünya Müslümanları katarıp koşturup durup bu katta baxtimiz shu musulmonlar qatorida olloh subhana va taolo bizni ham hajjimizni qabul qilgan bo'lsin bundan keyin shu yerga kelaman bu ibodatni ado qilaman deb yuraklari qon bo'lib turgan birodarlarimiz opa singillarimiz bor ularni ham yanagi mavsumlarda kelib mana shundaq ibodatlarni ado qilishiga alloh subhanahu va taolo nasibi rozi qilgan bo'lsin birodarlar mana shu va Arafatda kun botguncha quyosh botguncha turamiz shuning uchun hammalarimiz duo bilan zikr bilan qiroati qur'on bilan allohga yolborish bilan vaqtimizni o'tkazaylik chodirlarimizdan chiqmaylik Ibadatdan bebahra qolmaylik hamda o'zimizni oftobga boshqa narsalarga urib charchab noxush hollarga tushmaylik hammamiz birga o'tirib mana shu yerda ibodatimizni qilaylik